Bugün biz mana shu tashlandiq uyda domovoyni chaqirib ko'ramiz. Domovoy bu uy jini. Domovoylar ikki turga bo'linadi, yaxshi va yomon. Yomon domovoylar siz kechqurun uxlayotganingizda sizni qo'rqitadi va uydan har xil ovozlar eshitirib, odam ichiga bassasa soladi. Domovoy это джин, это бес. Ребята, это очень страшная вещь. Вы бегите от своих домовых. Ва, mana shu uyda ham menimcha shunaqa narsalar bo'lgandan hech kim yashamagan va hech kim sotolmagan. Va shu uchun ham bu uy 100 yildan beri tashlandiq klubiga aylangan. Va mana shu dahshatli joyda biz o'z eksperimentlarimizni o'tkazamiz. 100 yilchadan beri qarchi bu tishkim yashamaydi, bilmayman nimaga. Uyda qanaqadir g'alati narsalar bo'lgan va bu narsa domovoydan bo'ladi, boshqa hech narsa bo'lmaydi. Va xolos biz shuni tekshirib ko'rmoqchimiz. Ketib kiradigan joyni qidiraylik. Menimcha biz hovlini boshqa tarafiga o'tishimiz kerak, Xonjon aka. O kiradigan joy bor ekan. Buni qarang, oling, aka bu nima bu? Yo, to kiradigan joy bor. İlon bilan chiqmasin, ekan bu yerda, ha? Aytsam hech kim ko'rmay o'tib ketgan, qarang. Yo, qabriston bo'lmaganmi, ekan bu yerda? Ha? Qabriston bo'lmaganmi, ekan? Yo'q, uy, bilet ma'lumot, pashalar. Nega bilasizmi? Ne? Qabrdan naqa? Tepali, tepali o'tiladi, nima do'mo? O'tlar ko'p bo'la, tepali emas, mana shu o'tlar. Ancha yil bo'lgan, bu yerga hech kim kirmaganiga. Bu yerga hech kim kirmagani sababi prostak bo'lish mumkin emas-da, chunki mana buni qaraylik, buzi to'kilib ketish kechan borganda, bu taxt bu SSR paytlarida bu anaqasi. Yilni hisoblasangiz. Va mana shu yerda biz domovoy chaqirib ko'ramiz. Prem qanaqa jo'zki bo'ladi. Ketdiga? Kiramiz. Mana buni qarang. Niki mana to'kilib tushgan ekan. Ko'tar, ko'tar. Bismillah. Kot-kot taxtaga qo'yib. Bulay, g'alati qilib ketib o'tdi. Mana buni qarang. Mana oshini olam, pust oling. Bu yerda nima bo'lgan bo'lish? Kimdir bormi? Uy bo'lgan bo'ldi. Eng qizig'i bo'mbo'sh. Xo'sh, как обычно, xuddi tashlandiq binoga o'xshagan atmosfera, musorlar, nimadirlar. To'cha va sayt payti qo'yilgan. Sayt payti deysizda? Ha, sayt payti mana qaray, istiqdan o'tishyapti. Xullas sayt payt. Uy, nima bu? Kotda. Jello. Bu tarafa lekin serozda ham, uy, mana bu yerda qushlar uyasi, nimadir temali. Men qo'rqotganim ilon bilan chiqib qolsa bo'ldi, chunki ilondan juda ham qattiq qo'rqaman. Bu yerga hech kim kirmagan joy. Uxbili ham portlab ketganmi shunda? Bu prosta kak kimdir sinib ketgan. Menimcha ana narsasini so'rayapti. Nima so'rayapti? Ha. Qani Mamet hovlisiga qaraylik. Bu anu nima? Wow, bu hojatxona qirilib ketganini qaraylik. Shuning uchun qanchalik eski joy bilan bu atmosfera va ashtab kutilgan domovoy video shot olinadi. Podvol bor ekan. Kiramizmi? Davay. U ma'muni qarang, turishini. Bilet, o'tlarni balaga qaranglar, oyoqlarga tegadi, eng qizi bot kichin kirmagan bo'lsa, ilon ham bemalol yashab sarf beradigan joy. Qamar, ketdik. Ketdik-a, bismillah ha? Davay. Ilon bilan chiqib qolsachi. Lekin nimadir bo'lsa, qoch deb iymon qochib ketamiz, xo'p? Chunki ilon bilan chiqib qolish mumkin, rostan ham. Masalan, siz bilan tushunmasam, ikkalamiz urinishib yana urinib ketib qol bir-birimizga. Oy bu Mamet kirishi qaraylik. Muhammadjon, uy bilet. Wow. Man. Nima buni qarang, mana rasmni qarang. Nima degani bo'lishi mumkin bu, bilet. Uy! Mana buni qarang. Mana pavuklar uyiga qarang. Hozir mana shu yerda domovoyni chaqirish eksperimentini o'tkazamiz. Mana shu taladik, chunki o'tlarga borcha to'g'risi o'tlarda bu narsa qilish qo'rqaman. Chunki agar bot bo'lsa, mana to'zda chiqish mana. Shuni ko'rsating, mana to'zda chiqish, tab qochib ketaveramiz-da. Aytgancha o'tlar, biz tashlandiq katta zavodda berkinmoch o'tkazganmiz. Agarda ko'rongan bo'lsangiz, mana shu turibdi. Mana shu videodan keyin ko'ra olishingiz mumkin. Polnani. Men internetdan ko'rdim, qanaqasi domovoy chaqirish nimadirlar qilgan va mana shu to'rtta qoshiq bilan qilinadigan o'sha domovoy chaqirish usuli eng mashhur ekan. O'xshamaydi deb o'ylayman. Bolalar bor, qo'rqishmasa bo'ldi.
Lekin barisi ham qo'rqish kerak, chunki shon yalayam bor. So'roq juda ham ko'p. Lekin agar o'xshab qolsa, xo'sh, videoda ko'rgandim, men mashina qilib turib, mana, mana katta mashina lenta qog'ozdan kesib turib, ochiqda. Mana ona qilib, voy, biletdan. Mana ona qilib, ana qilishdi. Qachondan qilib, o'rashar ekan. Va to'ltirasan mashinani, o'rab poli mana qilib chiqiladi mana. Mana qo'yiladi. Va qog'ozlashib ketmasligi mana shu qoshiq qarab turar ekan va to'rtasini xullas hozir mana qilib qo'yib ab birlarga qog'ozlar olib turib, savol beriladi. Agarda masalan, bitta asoschisi yo'q degani, ikkita asoschisi ha degani, shunaqa tema qarachu. Shunaqa deyilgan videoda va xuddi o'sha sinab ko'ramiz. Lekin videoda men ko'rdimki, pulni gaplashayotgan bittasi bitta asoschi qotib, ikkinchisi ikkitasi agarda bo'tta bo'lsang, o'sha qoshlarga kelib qolib chiqdi. Bilet. Bilasan aka? Bilet bo'lmay ketaman, ya onasini yersan. Mirza aka? O'zi endi to'g'risini atmosferani o'zi qo'rqitishdi-da? Mirazon aka, qo'ying aka. Tinchib ketaylik. Eksperiment o'tkazaylik. Omonxon Sku. Tez kunda. Xo'p, mana. Xo'sh, to'rtalasi ham tayyor. Ana endi o'sha men videoda ko'rganman, kak damovoy agarda shotda bo'lsang, bironta qoshiqni kartochkada ham ochib turibdi-ku. Buni qog'oz ochilgandan keyin yopib ko'rinish kerak va o'shandagina kak sezdirgan bo'lar ekan. Xolos, bilmadim, qoidasi bo'lsa shunaqa, boshini shuna ostiga tekshirib ko'ramiz. Xo'p, ketdik. Yo'pati bo'ldi. Mamet'e tıkır tıkır. Burada kim açtı? Herkes gözünü koyup dursun. Öyle yani. İçini bak mı kırıyorum? Herkes dursun. Damavoy. Sen yanımızda var mısın? Eğer yanımızda var mısın? Bizi. Hop, gitti. Açıp koyalımız. Öyle. Nikaki. Tek orta sanasını tarayın tuttu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bo'l. Uy. Ochib yetdim. Ha, qog'oz yetmagan lekin. Qanaqa shunda qurish mumkin? Qoralanib qo'ysang, mana, mamna qildim. Mamna qildim mana. Sen yaxshi ko'ringlar, shomasan. Mana qildim, mana o'radim, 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 o'radim. Hozir xuddi shunda ochdim. Bu tuzilmagan, u tuzilgan bo'ldi. Bo'lsin. Bilmayman. Lekin men ko'rgan videoda bunaqa emas edi. Qog'oz bashi ochilganmi, ochilmaganmi? Diktas kak yapıp oturken kak yani başka soru verip yarış getiş geldi oldu da. Ama anda prem üzülüp gitti. Yok ağzı bu kanakı şey geliyor bunu. Tepede kuda oturup da ağzı bu neresi bu işe hareket kıyandım. Ben ağzı, ben durum lot, seriyiz ne kadar. Kedem adam. Şaşmayın, ahir geçen bu kızı koruyduk. Hemen ortalık kareyle. Eğer de bana şu videoda bir 30 bin de like olsa bana şu taşlandık ve bana şu kak ko'rib tursizlar, o'rtada nechidan hech kim yashamayapti bu uyda. Bir tunni mana shu yerda o'tkazaman, bitta o'zim. Va bu yerda chistdim. O'sha kak haqiqatan hech kim bu yerda yashamagan-ku. Qarama, bu qanaqa kak, masalan bilsangiz, o'sha jinni masalan kak. Nima? Nima? Mana maslagan. Ha? Mana maslagan. Nima bo'ldi? Nima? Qo'rqdinglar? Yo'q, qaramayapdim. Yo'q, nima deb otdimmi? Prosta siz bunda qotgan yo'q. Bilet, başa şu şeyini tezroq gapiring. Agar mana shu 30 mingdan ko'p like bo'lsa, men mana shu jim bosgan, agar shu shunchalar hech kim yashamagan. Nimaga, masalan, yashamasligi mumkin. Shu kechqurun uxlayotganda nimadir eshitiladi yoki nimadir tegadi, xullas, o'sha qanaqa har xil kak, o'sha qo'rqinchli narsa bo'lgan uchun hech kim yashamagan, shunchalar ko'rib tursa xarob bo'lib ketgan. Bir necha 100 yildan beri desam bo'ladi. Mana shu yerda men bitta o'zim tun o'tkazaman. Va bu match juda qo'rqinchli, nu, 30 mingta like yasanglar, ready content harakat qilamiz. Xo'sh, ketdik. Ochib ko'ramiz. Yopiq chiqish kerak. Lekin uji bittasi uzuq chiqdi. Bu degani uji xad bo'lgani uji. Kamaz o'tapramchi. Xo'p, ket, ochib ko'ramiz. Bilet, nega kelsa ham uzuq chiqdi? Mana. Hech qanaqa emas, na, anaqa yo'q. Uzilmagan. Mana, mamla qolma, mana. Mana, qaraylar o'tadan. Mamla qolma. Ket. O'ronma, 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 o'ronma. Men qaytibdan boqsam, uzuq chiqdi. Botta seriozni nimadir bo'ldi hozir. Bu prosta mamlaqa chiqish kerak edi. O'zi men ochib turibdi. Nima? Og'izda eshitilyapti shu. Og'izda eshitilyapti. Demak, haqiqatan nimadir bor. Ana shu yerni ham qanaqadir boshladi, chunki men uni o'zi ham odam qo'rqitadi-da, kak.
Mesela mana hozir video o'qib beraman, qanday qanaqa chiqqan. Va mana hozir qanaqa chiqyapti. Xo'p, bu yopiq chiqish kerak. U mana bu mablag' chiqdi mana. Oxirgisi. Bu yopiq chiqdi. Yopiq bor bo'lsa yopiq chiqsin dedim. Davom et, sen shotda bormasam so'radim-a? Demak, ha dedi. Kak o'yinga qaraganda. Davayt yana, yana birorta boshqa savol berib ko'ramiz-a? Nima savol beramiz? Biz ana shu yerda yurganimiz unga yoqotdimi yo'qmi? Shuni ko'ramiz. Hozir sizga savol beraman, lekin yana bir bitta savol beraman, shuni tugataylik. Serozni aytaman, bu yerda men nima kak turgan kelyapti. Xullas qolib ketdi. Dama voy. Sani uyingda yurganimiz senga yoqotdimi? Agarda yo'q bo'lsa, birontasini yop. Ochamizmi? Yo'q, chiqib turib, ma'lumotlar bo'lib, ma'lumotlar kimdan tortib ketib qolsa. Yo, menga realni mana hozir oxirib aytmasdan Instagramda masalan ko'pchilik admin qilyapti mana shu narsalarga. Qo'lma shu video qanaqadir ruh qunmadi bo'lib qolganligini men admin qilyapti-da shu yoki menga tashlab yuborish tavlichar bosibdi. Ammo ularni ko'rib mana shu narsa bo'ldi debdi. Ammo chiqib bo'ldi. Asosan qo'lma ichkini ko'rgandan keyin qorong'ida o'tirsiz, qarab qo'rqasiz. Ammo davay aytib o'rtalik. Xo'p, mana qarang turibdi. Ketib ochamiz. 1 2 3 4 mana sizga ko'rsin 5 6 mana yana alohida bo'lib qoldi. Ushbu bu yoqmayapti. Gap ochiqligida emas. Gap dashi ma'muriy ishda emas, bu shunosmi? 100% bu o'sha yo'q degani. Yo'q, men nimadir tushunmayman. Yo'q, rostdan ham biz bilan nimadir haqiqatan yuz beryapti. 3-chi sinfga ketish kerak bo'ldi. Yo'q, ko'rish kerak bab. Da. Xo'sh, mana xuddosha. Ko'rib tursan, hech bo'la qilganim yo'q, mana payamana qog'oz but-butni chiqotdi. Bilmayman, qaysi fizika qoidasiga bo'ysunmoqchi bu narsa. Mana mamasan, tut. Bu yopiq chiqdi. Sani uyingda yurganimiz senga yoqotdimi? Agarda yo'q bo'lsa, birontasini yop. Ju, itak yo'q, yo'q bo'lsa yopiq chiqsin dedim. Men chiqib ketdim. Lekin mana qog'oz, qog'oz but-butun. Bilmayman nega bunaqa bo'ldi. Yana tarix tortaman. Ket. Mana, mana lekin xudo shuna mana. Nishon turibdi. Bizlarga yoqmayapti. Bittasi ham ochiq chiqmadi. Agarda yo'q bo'lsa yopiq chiqsin dedim. Bitta, qolganlar uzilib ketdi, qolgan ikkitasi yopiq chiqdi. Bizlarga yoqmayapti. Ishonmayman, aka, prosta kofir o'yib topgan narsa, lekin kak, lekin uyjini bor. Ujini yaxshisi yomoni bor, lekin kak masalan agar bo'tmasa yaxshisi bo'lganda, bu yerda masalan odam yashab, hozir masalan katta yer, bitta remont qorsa shu zo'r joyda o'zi. Undan qarsa. Lekin masalan nechta yuzdan beri unaqa bo'yotgan joyda. Yana ketdi. Bekorga unaqa bo'lmaydi. Ketsin serozni. Serozni. Biz ham chiqamiz masalan. Xolos o'rtalik ko'rdinglar, qo'ldan kelgancha qildik. Agarda bo'ying kak ishonadigan bo'lsa, kak bu yerda haqiqatan nimadir bor va unga biz yoqmaymiz. Lekin men bu yerda baribir Sony Parish yana kak jim bo'lsin uyda bitta o'zim bir kun kak yotib ko'rmoqchiman. Nima farqi bor? Gapirgan gap otilgan o'q. Darhaqiqat. Marazam aka. Menimcha hammalar kak kameraga tushib qolgan aroqlarning videosini ko'rgan bo'lsangiz kerak. Kak har xil o'tdi, kak bunday ko'rinib yo'q ketib qoladi. Xullas, bunaqa videolarni juda ham ko'p odam ko'rgan. Bizani komanda unaqa videolarni ko'pini kak so'nka qilishgan hammasi uyushtirilgan deb o'ylaymiz. Xuddi shunaqa qanaqasiga kadrda arvohlar ko'rinib qolgan bo'p. Nima bo'ldi? Astag'firlo. Voy bilan. Xullas qanaqasiga o'sha kameraga arvohni tushirib so'nka qilishlari haqida biz videogamiz va u video mana mana shu qo'yib qo'yganman. Muhammadjon aka yangi kanal ochganlar va ular shu videoni oldilar. Xullas hozirlik paydarcha kerak, hozirroq o'tinglar va obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki u kanalda ham xuddi mana shu mana kanalda chiqqan komanda xuddi shunaqa bor kuchi bilan ishlaydi. Xullas siz uchun hech narsa to'xtamaymiz. Video mana shu turibdi. Hozirroq o'ting. Chao. Serozni hozir o'shanda o'xshadi mana bu narsa. Shunda hozir rostdan ham bizga yoqmaydi, kak bo'ldi, rostdan ham shunda hozir damovi bor va biz o'sha damovi yoqmaymizmi shunda? Nima, xayrlimi, lekin mana shu o'shangiz kerak. Bu narsani tushunadigan kimdan so'rash kerak.